Ko'rsatuvimizni o'tgan sonida bolalar uchun bag'ishlangan video joylashtirgandik. Bugun esa shu mavzudan uzoqqa ketmaslikka qaror qildik. Ustimdagi kiyim hech narsani eslatmayaptimi? Unda o'zim eslataman. 2 haftacha oldin 25 may kuni butun maktablarda so'nggi qo'ng'iroq ovozi jarangladi. O'zi maktab deganda nimani tasavvur qilasiz? Ko'z oldingizga oddiy bino, kulrang devorli, doska, parta va albatta uyga vazifani bajarmaganda uzr ustoz uyda qolib ketibdi deydigan kundalik keladi. Bularni hammasi mutlaqo normal holat. Lekin dunyoda shunaqangi maktablar borki, birini ko'rib havas qilasiz, birini ko'rib shukr qilasiz. Bugun aynan xuddi shunday noodatiy maktablarga birgalikda sayohat qilamiz. Siz eng qiziqarli faktlar va 7 uxlab tushingizga kirmagan ma'lumotlar kanalidasiz. Men ismim Mahmud, boshladik. Xayr maktabim. Xayr sho'xligim. Bemana bexayol narsa ko'rishni kamaytir. Xuddi shunday, xuddi shunday. Atrofga bo'lgan dunyo qarashini kengaytir. Xuddi shunday, xuddi shunday. Vaqtingni zoya ketkizmay to'xta. Xuddi shunday, xuddi shunday. Top million million ma'lumotlar. Xuddi shunday, xuddi shunday. Terraset, yer tagidagi maktab. Avvaliga ishonish qiyin. Qanaqasiga yer tagida? Yer tagida metro bo'lardi shekilli. Mayli, cho'zib o'tirishdan foyda yo'q. Tomosha qilamiz. Terraset maktabi 70-yillar o'rtasida AQShning Virginia shtatida barpo etilgan. U paytda Amerika energiya inqirozini boshidan kechirayotgan davr edi. Va shahar hokimiyati o'zini o'zi istadigan maktab qurishdan boshqa tejamkorroq narsa o'ylab topa olmadi. Oxir-oqibat ular yer ostiga bino qurishdi. Maktab sovuq kunda issiqqina, issiq kunda muzdekkina bo'lishi uchun bino tomiga quyosh panellari o'rnatildi. Mana sizga tekin Zimaleta konditsioneri. Ta'lim tizimiga keladigan bo'lsak, u yerda dars o'tish jarayonlari boshqa oddiy maktablardan hech qanaqa farq qilmaydi. Xuddi shunday, xuddi shunday. Ko'chmanchilar maktabi Kenelaken. Rossiya shimolining eng sovuq nuqtasi Yakutiya shahrining qishloqlarida odamlar turli qabilalarda yashashadi. O'qish masalasiga keladigan bo'lsak, u yerda bolalarda faqatgina ikkita yo'l bor. Birinchisi bu maktab internatlarida oylab ota-onasini ko'rmay ta'lim olish, ikkinchisi umuman o'qimaslik. Ammo keyinchalik u yerda ko'chmanchilar maktabi paydo bo'ldi. Bugungi maktablar orasida bu personal bo'yicha eng kichkinasi desak ham bo'ladi. U yerda atigi 2 o'qituvchi ishlaydi. O'quvchilar soni esa 10 nafardan oshmaydi. Lekin eng asosiysi bu maktabda internet bor. Xuddi shunday, xuddi shunday. Keyingi egzotik o'quv muassasasi shunchaki suvda joylashgan. Ammo bu yerning aholisi uchun bu oddiy hol. Ular uchun hech qanaqa ajablanarli tomoni yo'q. Chunki bu yerda maktabdan tashqari oziq-ovqat do'konlari, uy va ofislar ham to'g'ri ma'noda suzayotganini ko'rishingiz mumkin. Ushbu suzuvchi qishloqning nomi Kampong Luong deb ataladi. Maktab haqida gapiradigan bo'lsak, bu yerda asosan yetim bolalar ta'lim oladi. Maktab ichida bir dona sinf va oshxona bor. U yerga uzoqi 60 nafar o'quvchini sig'dirsa bo'ladi. Aytgancha, o'quvchilar maktabga avtobus yoki mashinada emas, balki qayiqda qatnashadi. Xuddi shunday, xuddi shunday. G'or maktabi, Xitoy. Guizhou provinsiyasida aholining qashshoqligi tufayli uzoq vaqt maktablar bo'lmagan. 1984-yilda bu yerda eng birinchi maktab ochilgan. Bino qurilishiga pul yetarli bo'lmagani uchun maktab g'or ichiga joylashtirilgan. U boshida bitta sinf uchun mo'ljallangan edi, ammo hozir bu maktabda 200 ga yaqin bola ta'lim oladi. O'quvchilarning uyidan maktabgacha bo'lgan masofa vaqti har kuni 6 soatni tashkil qilsa ham, ilmga chanqoq bolalar uchun bu mutlaqo muammo emas. Xuddi shunday, xuddi shunday. Aristat gimnaziyasi, Kopengagen. Bu maktab zamonaviy me'moriy san'at asaridir. Lekin u boshqa maktablar orasida nafaqat arxitekturasi, balki o'qitish tizimi bilan ham ajralib turadi. Ochiq maktab deganda binoning ichki ko'rinishi ham ochiqdir. Bu yerda sinflarni ajratib turadigan devorlar yo'q. Sababi sinflarning o'zi yo'q. Umuman olganda maktab markazini binoning 4 qavatini bir-biriga bog'laydigan ulkan aylanma zinapoyalar deb atash mumkin. Har bir qavatda yumshoq divanlar mavjud bo'lib, ularda o'quvchilar xohlasa uy vazifalarini bajarishadi, xohlasa dam olishadi. Maktabni ko'rinishi yoki qatta joylashgani rol o'ynamaydi. Muhimi o'ttigi bilim darajasi yuqori bo'lsa bas.
tanaffus vaqti ham bo'lib qoldi. Ko'rsatuvimizning keyingi sonida qaysi mavzularni yoritishimizni xohlagan bo'lardinglar? Shu haqida fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar va like bosishni unutmanglar. Keyingi darsimizda ko'rishguncha, xayr. Hey stop, keyingi kadr, motor kamera. Bu ko'rsatuvda hatto qanot yozadi ham kamera, faqat qiziqarli fakt, foydali kontent kuzatar bizani pensioner yoki student. Xuddi shunday tarzda davom etadi kanal. Xuddi shunda qasi bitta o'xshash sadafa. Hoziroq yoqib qo'ng'iroq bo'lgin obuna, like va komment ayamagin so'ra.